Tilla vasvasasiga tushib nafs qurboniga aylanganlar haqida ilk marotaba so'zlayotganimiz yo'q. Avval ham o'z jonini omonatga qo'yib, xavfli yo'llarga qadam qo'yganlar taqdirini dasturimiz orqali bayon qilgan edik. Ming afsuski, bu holatdan xabar bo'la turib xulosa qilmaganlar bor. Sud zalidagi jarayonda ham aynan shu kabi ish apellyatsion tartibda ko'rib chiqildi. Nimaga yuksizligi bo'ladigan bo'lsa, nimaga mashina bilan borib oldiga chiqib, nimaga tuysilyapti? Nimaga o'sha kamazdan haydovchilari tushirib olinib, ikkinchi bosh mashinaga yuklanyapti. Bu galgi vaziyatda o'g'rini qaroqchi urgan misoli voqealarni kuzatish mumkin. Ya'ni dastavval Navoiydagi Karakata ovulidagi Lolazor tashlandiq konidan tarkibida tilla toshlari bor madanli qumlarni o'g'irlik yo'li bilan olib ketayotgan bir guruh jinoiy to'daning yuklari boshqa bir jinoiy guruh tomonidan bosqinchilik yo'li bilan o'zlashtirildi. Ammo qing'ir ishning qiyig'i chiqib, holat darhol huquqni muhofaza qiluvchi organ vakillari tomonidan nazoratga olindi va ishga daxldor 14 nafar jinoiy guruh qo'lga olingan. Surishtiruv va tergov harakatlari davomida aniqlangan barcha ma'lumotlar sudga taqdim etilgach, jarayon boshlandi. Sashkani hamma aytdi, qumni egasi, o'sha joyiga ham shu bacha qaraydi. O'zi og'zi bilan aytyapti. Men sotganligimni, hech qanaqa ziyon ko'rmaganligini aytyapti. Birinchi protsess davomida barcha dalillar o'z isbotini topgach, sud ishi tugatilgan edi. Biroq apellyatsiya berilgandan so'ng navbatdagi sudda ham barcha tomonlar fikri yana bir bor eshitildi va sud ajrim qildi. Bunaslar bo'yicha Qizil Tepa tuman sudining 2022 yil 19 mayda hukmining Xudoyberdiyev Jasur va Ochilov Umarbek Xolmurod o'g'liga oid qismi o'zgartirilsin. Xudoyberdiyev Jasur Saidullo o'g'lining harakati O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 164 moddasi 4 qismining A bandidan Jinoyat kodeksining 28 modda orqali 164 moddasi 4 qismining A bandiga qayta kvalifikatsiya qilinsin. Va unga shu modda bilan Jinoyat kodeksining 57 moddasi qo'llanilgan holda 10 yil ozoddan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Va sud hukmiga ko'ra unga nisbatan Jinoyat kodeksining 60 moddasi tartibida tayinlangan jazo o'zgarishsiz qoldirilsin. Ochilov Umarbek Xolmurod o'g'liga nisbatan sud hukmiga ko'ra tayinlangan 6 yil 6 oy ozoddan mahrum qilish jazosini qattiq tartibli kolonnalarda o'tashi belgilansin. Sud hukmining qolgan qismi o'zgarishsiz qoldirilsin. Protest qisman qanoatlantirilsin, keltirilgan apellyatsiya shikoyati qanoatlantirmasdan qoldirilsin. 14 nafar yigitlarning yashash hududiga e'tibor qaratsak, Navoiy viloyatidan tashqari biri Samarqand viloyati bo'lsa, yana biri Buxorodan. Turli manzildan oltin vasvasasi uchun birlashgan noqonuniy harakatga qonuniy baho berish orqali barham berildi. Shohsanam Nemajanova, Yusuf Sobirov, Hudud yangiliklar informatsion dasturi uchun Navoiyda tayyorlandi.